Avtobusda qatnaysizmi eng kamida? Yo'q, sho'pirman. Mani ismim Nosirxon, yoshim 14 da, maktabda o'qiyman. Toshkent shahridanman. 14 yoshingizda nima majburladi sizni o'qishga? Hech kim majburlamadi. Shu akam o'zi o'qiydilar, Najot ta'limda, Qidirada, full stack. Ota-onangiz nima ish qilishadi? Biznesmenlar adam, mashina sotadilar. Oyim uy bekasilar. E'tibor beryapsizmi? Hammangiz tavsiya bilan kelgansiz. Va ertaga siz ham tavsiya qila olishingiz uchun yaxshi inson bo'lib chiqib keta olishingiz kerak. Sizga bilim berayotgan odamlar noto'g'ri odamlar emas, shuni biling. Yoki sizga berilgan sharoit noto'g'ri emas. Faqat bu yog'i o'ziga bog'liq bo'lib qolyapti. Va ertaga sizlar kimnidir ko'rib ilhomlana olishlik uchun siz muvaffaqiyatga erishishingiz shart. Kelajak rejalaringiz nima? Nosirxon? Kelajakda Yandex kompaniyasida ishlash niyatim bor. Nima uchun aynan Yandex? Chunki Yandexda ko'p platformalari bor-da, har xil. Yandex yoqadi menga. Demak, ko'p platformasi bo'lganligi uchun Yandexda ishlashni orzu qilyapsiz. Ajoyib emas, amaliyotga olsa sizni. Demak, hozir ingliz tilini ham o'rganyapsizmi, yo'qmi? Qaysi daraja? Pre-IELTS. Deal. Tavakkal mo'kay exam qilib ko'rmaysizmi? Qilib ko'rganman. Necha chiqqan hozir? Adashmasam 7 chiqdi. Rostdan. Qanaqa o'qiydilar ustoz bu yigit? Jamiyatda qanaqa og'riqlar bor deb hisoblaysiz 14 yoshingizda? Nima muammolarga ko'ra olyapsiz? Balki startap qilarsiz. Hozircha menga muammo yo'q. Avtobusda qatnaysizmi eng kamida? Yo'q, sho'pirman. Mana shu imkoniyatlar bilan nima sizni o'qishga majburlayapti? Mana imkoniyatlaringiz yaxshi ekan, dadingiz, hatto shopiringizgacha beribdi. Nima sizni majburlayapti o'qishga? Majbur emas, просто o'zim qiziqishimdan shu o'qiyman. Ota-onangizga rahmat, yaxshi tarbiya berishyapti ekan. O'z oldingizga yaxshi universitetlarga kirishni maqsad qiling. Xo'p, takror aytaman, bundan keyin qachon qanaqadir meetuplar bo'lsa, albatta qatnashasiz. Majburiy. Hayotni, tajribani aynan o'shunaqa meetuplardan olasiz, shuni biling. U yerga borib tanishlar orttirasizlar. Nima orzularingiz bor hayotda? Hayotda uspешный odam bo'lish. Bu dasturchilik orqasidan ota-onamni shu berayotgan pulligini oqlab, kitob o'qib turasizmi? Qanaqa kitob o'qidingiz oxirgi marta? Ruscha kitoblar o'qiyman. O'zbek tilida kam o'qiyman, o'qimayman desam bo'ladi. Nega? Odam o'z tilida ham lekin kitob o'qish kerak. O'zbek tilida o'qiyman, kam. O'qing, tavsiyam. Xo'p, siz yoshingizga aytsam, savol ortiga savol to'g'ri keladi. Lekin 14 yoshingiz uchun nima to'g'ri keladi? Savdogarlar ustozimi? Ha, o'shuni o'qing. Savdogarlar ustozi ham ostan zo'r kitob. Keyin yana bitta G'oyam degan kitob bor. Shuni o'qing. G'oyam ham yaxshi kitob. Sizga orzu qilishga, maqsad qo'yishga o'rgatadi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Ota-onangizga rahmat. Qaysi qo'yinglar shu yigitga. Najot ta'lim.